Бүгінгі көрсатуымызда хоккей томошасыға барамыз. Пойтақтағы Барис спорт сарайда Қазақстан президенті кубогы бахслары маусымы башланыпты. Афсонави марафончы Марат Джиламбаев билан сұхбатлашамыз хамда инсон имкониятларының чегарасы хақыда хикоя қиламыз. Шуныңдек, біз Астана Бойлар футбол академиясы машғулотларыда болдык. Клубның келечегі порлоқ. Біз Барис аренадамыз. Бу ерда бүгін хоккей бойынша Қазақстан президенті кубогы старт алады. Бу хар йылы маусым алдыдан өткізіледіген турнир болып, бу ерда жамоалар өз тайёргарликларини ko'rikdan o'tkazishadi ва yangi o'yinchilarning o'yinlarini ko'zdan kechirishadi. Bundan tashqari bu yerga avtomobilist, Nefteximik, Akbars ва Салават Юлаев кабы nufuzli jamoalar tashrif buyurgan. Keling birgalikda miriqib tomosha qilamiz. Ketdik. Birinchi uchrashuvdanoq ma'lum bo'ldiki, poytaxt aholisi xokkeyni sog'ingan, o'yinchilar esa haqiqiy bahslarni har bir jamoaning qo'llab-quvvatlaydigan o'z muxlislari bor. Xokkey tomoshasiga o'z jamoalarini qo'llab-quvvatlash uchun turli shaharlardan ko'plab muxlislar kelishgan. Keling, avtomobilist jamoasi fan klubi a'zolari bilan suhbatlashamiz. Dovus Qozog'iston xokkeychisi, uni Ekaterinburgliklar ham yaxshi ko'rishadimi? Dovusning u yerdagi muxlislari ham Qozog'istondagidan kam emas, uni hamma yaxshi ko'radi, qo'llab-quvvatlaydi. Ekaterinburgdan qancha xokkey ishqibozi kelgan va ularning hammasi birgalikda kelishi qiyinchilik tug'dirmadimi? Yo'q, qiyinchilik tug'dirmadi. 50 nafarga yaqin muxlis avtobusda qolganlari esa o'zlari bir yo'lini qilib kelishgan. Klub bu borada bizga ko'p yordam beradi, transport bilan ta'minlaydi. Siz ehtimol eshitgan bo'lsangiz kerak, 2020-yildan boshlab xokkey bo'yicha barcha jahon chempionatlari Kanada standartlarida qurilgan kichik o'lchamdagi xokkey maydonchalarida o'tkaziladi. Qozog'iston xokkey ligasi bu g'oyani qo'llab-quvvatladi va Baris yangi standartlarga o'tgan birinchi jamoalardan bo'ldi. O'tgan mavsumda muz maydonchasini standart bo'yicha qurish aynan mana shu yerdan boshlangandi. Hozir u bir necha metrga surilgan va ekspertlar fikricha bu o'yin sifatiga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Turnir uchrashuvlari juda ajoyib va qiziqarli o'tdi. Ehtimol bu muz maydonchalarining kichraytirilganligi sabablidir. Ammo Nursultonga kelgan jamoalarning qanchalik tajribali ekanligini ham unutmasligimiz kerak. Baris o'yinni o'ziga ishongan holda dadil boshladi. Birinchi turda poytaxtliklar Qozonning kuchli jamoasi Akbarsni 6-1 hisobida mag'lub etishdi. Keyingi turda Andres Kabelka shogirdlari Nefteximik jamoasi bilan bo'lgan o'yinda 5-3 hisobidagi g'alabani qo'lga kiritishdi. Мы, конечно, хотим выиграть в каждом матче, но естественно, что Biz har bir uchrashuvda g'alaba qozonishni xohlaymiz, ammo ushbu bosqichda o'yinchilarga o'z qobiliyatlarini sinab ko'rish imkoniyatini bermoqchimiz. Ularning ba'zi bir o'yinlaridan mamnunmiz. Nimadir unchalik o'xshamagan bo'lsa, hech qisi yo'q. Bu ushbu bosqichda normal holat hisoblanadi. Конечно, какими-то моментами мы довольны, что-то не совсем получилось, но я думаю, что это нормально. Mavsumlar oralig'ida Baris tarkib e'tiborini bir nuqtaga qaratib harakat qildi. Darvozabon Eddi Pasquale Milliy xokkey ligasi o'yinlarida katta tajribaga ega va turnirning dastlabki uchrashuvlaridanoq o'z mahoratini ko'rsatdi. Klubning seleksiya ishlari yuqori darajada olib borilyapti. Barisning hujumchilari orasida ham yangi nomlar paydo bo'ldi. Finlandiyalik Iiro Pakarinen, kanadalik Corbin Knight va uning hamyurti Adam Helefka. Patris Carmeni boshqa jamoa tarkibida ko'rish biroz erish tuyulardi. Yuzingizga nima qildi? Bu Ufa jamoasiga qarshi uchrashuvda yuz berdi. Klyushka bilan urushdi. Yaqinlashtirib ko'rsatmang. Tayyorgarlik ishlari qanday ketyapti? Yangi klubga moslashib qoldingizmi? Ha, bu juda hayajonli. Yangi klub, yangi sheriklar. Men Meteo bilan birgaman. Munosabatlarimiz juda yaxshi. Juda ko'p ishlaymiz va umid qilamizki, mavsumni zo'r o'tkazamiz. Nursultonga kelganingizda nimani his qilasiz? Shahar bilan bog'liq juda ko'plab yoqimli xotiralar bor. Jamoadagi yigitlar, murabbiy ham juda ajoyib inson. Kecha biz hammamiz birgalikda kechki ovqatga bordik. Ular bilan birga o'ynayotganimdan baxtiyorman. Yozgi tanaffusdan so'ng Baris Arena o'zining odatiy maromiga qaytayapti. O'yinlar oralig'idagi tanaffuslar paytida tomoshabinlar biror narsa tamaddi qilib olish yoki internet do'konida nima yangiliklar borligini bilish uchun shoshiladi. Bizga o'xshaganlar esa arena qoshida faoliyat yuritayotgan Qozog'iston xokkeyi muzeyiga qarab yo'l oladi. Bu yerga kelganlar selfi zonasiga kelib, terma jamoaning sobiq darvozaboni Vitaliy Kolesnikning muzeyga qo'yilgan shlyomida suratga tushishlari mumkin. Uni ushlab ko'rish va hatto kiyish ham mumkin. Bilaman, uning hamma shlyomi yarqirab turardi. Shuningdek, bu yerda maykalar ham bor. Xohlovchilar ularni ham kiyib ko'rishlari va suratga tushishlari mumkin. Bugungi turnirga qadar Baris 4 marta prezident kubogi sohibi bo'lgan. Oxirgi marta bu kubokni 2015-yilda qo'lga kiritishgandi.
qaysi yil siz uchun nisbatan samarali, yorqin g'alabalarga boy bo'lgan turnir o'zi katta tarixga ega bo'lib boryapti? Ha, ahamiyatiga ko'ra shunday, ehtimol birinchi kubok bo'lsa kerak. Bunda Boris finalda Minsk shahrining Dinamo jamoasi bilan o'ynagandi va Bullit penaltidan gol urib yutgandik. 3-chi turda Boris avtomobilist bilan o'ynadi. Bu jamoa ham 2 marta g'alaba qozongan. Poytaxt xokkeychilari darhol ishga kirishdi va 2-chi davrada hisobni 3-0 ga yetkazishdi. O'yin davomida Yekaterinburglik mehmonlar raqiblari darvozasiga 2 ta shayba kiritishdi. Oxirgi o'yinga qadar intriga saqlanib qoldi. Xademayev Prezident Kubogining Boris va Salavat Yulayev jamoalari o'rtasidagi oxirgi o'yini boshlanadi. Uchrashuv rasmiy maqomga ega. Boris 3 ta uchrashuvda chempionlikni rasmiylashtirib qo'ydi. 3 ta g'alaba oxirgi o'yinda biroz bo'shashishga imkon berdi. Bu uchrashuvdan oldin Akbars va avtomobilist o'yinni bullet penaltigacha olib borishgandi va bunda avtomobilist xokkeychilari ustunlikka ega bo'lishgandi. Shuning uchun Boris chempion bo'ldi. Salavat Yulayev bilan o'tkazilgan o'yin bundan o'zining faolligini yo'qotmadi. Ikkala jamoa ham turnirni g'alaba bilan yakunlashga harakat qildi. Omad Borisga kulib boqdi. Qozog'iston klubi Bullitlar seriyasida g'olib bo'ldi. Bu yaxshi natija, ammo u mavsum oldi turniri. Kayfiyatimiz yaxshi, haqiqiy o'yinga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Jamoa Kanada standartlaridagi maydonchaga o'rganib qoldimi? Bu maydonchada o'ynash qanchalik darajada qulay? Menimcha biz har bir o'yinda unga ko'nikib boryapmiz. Unda o'ynash qulaymi? Ha, men unga avvaldan o'rganganman, chunki butun faoliyatim davomida shunday o'lchamdagi maydonchada o'ynab kelaman. Shuning uchun u menga hech ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Turnir 10-chi marta o'tkazildi. Boris uchun bu uning kolleksiyasidagi 5-chi prezident kubogi bo'ldi. Ko'rsatuvimiz davomida Marat Jilambayev bilan haddan tashqari katta rekordlar, dunyoga mashhur shon-shuhrat haqidagi suhbatni e'tiboringizga havola etamiz. Qozog'istonda faoliyati haqida film olishga arzigulik odamlar juda ko'p. Ulardan biri afsonaviy marafonchi Marat Jilambayev bo'ladi. U dunyoning yirik sahrosini yugurib o'tgan jahondagi yagona odam hisoblanadi. Uning ismi Guinnessning rekordlar kitobiga 7 marta kiritilgan. Siz shak shubhasiz nomi afsonaga aylangan odamsiz. Internet Wikipediyasida sahifangiz bor. Unda siz haqingizda juda ko'p yozishgan. Aytingchi, sizda sahroni kesib o'tish fikri qachon paydo bo'lgan? Men shunchaki sportga yo'naltirilgan yugurish bilan shug'ullanib kelardim, chempion bo'ldim. Keyin murabbiyim Marat, senga yugurish tayyorgarligi yetishmayapti deb, meni Qarag'andidagi marafon guruhiga jo'natgandi. Men ko'p yugura boshladim. Vaqt o'tishi bilan bu jonimga tegdi. Tashlab ketmoqchi ham bo'ldim. Murabbiy buni sezib qoldi-da, Marat, sen sportni tashlamoqchi bo'lgan navbatdagi bo'sh, kuchsiz odamsan dedi. Keyin nimaga u men uchun qaror qabul qilyapti deb o'ylab qoldim va shundan so'ng sportni tashlamayman deb o'zimga so'z berdim. O'shanda siz necha yoshda edingiz? Bu armiyaga ketishdan oldin bo'lgandi. 17-18 yoshlarda edim. Keyin jismoniy madaniyat texnikumiga o'qishga kirdim. U yerda men o'zim uchun yugurardim. O'zimni ko'proq rassom deb bilardim. Hamma meni rassom derdi. O'zimning ustaxonam bor edi. Qozog'istonliklar orasida birinchilardan bo'lib chet mamlakatlarda ko'rgazmalarimni o'tkaza boshlaganman. 80-chi yillarda suratlarimni dollarga sotganman. Ya'ni bu sizga sezilarli darajada daromad olib kelgan, shundaymi? Ha, juda katta daromad olib kelardi. Men valyuta furush, ya'ni olib sotar, chayqovchi sifatida yetarlicha ko'p ishlaganman. Ya'ni noyob mahsulotlar, jinsi brüklar, krossovka, fotoapparatlarni olib kelib sotardim. Buning uchun jiddiy jazoga tortisharmidi? До этого была смертная казнь, а когда я начал заниматься Ha, bungacha o'lim jazosi bor edi. Men shug'ullangan paytlari esa 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilishardi. Ammo bo'sh vaqtim bo'ldi deguncha men yugurishda davom etardim. Ertalablari istirohat bog'ida yugurishni yaxshi ko'rardim. Bir marta 2 kishining yugurayotganini ko'rgandim. O'sha paytlarda odamlar juda kam yugurardi. Men ularning noto'g'ri yugurayotganini va qanday jarohat olishlari mumkinligini yaxshi bilardim. Shunda axir men texnikumni tugatganman, demak bilimlarim yetarli. Ularni bepul shug'ullantiraman degan fikrga keldim. Жалко государство потратило на меня энергию. Я буду бесплатно тренировать людей.
Я открыл клуб любителей бега. Марафон, он назывался Викибастузи. У меня всегда амбиции были. Екибастузда югуруш ишқибозлари клубини ochdim. Mening ambitsiyalarim har doim yuqori bo'lgan. Uni Qozog'istondagi eng zo'r yugurishchilar klubiga aylantirishga qaror qildim. Ishlarim yurishib ketdi. Moskvada yugurish va biz nomli jurnal chop etilardi. Unda klublar reytingi e'lon qilib borilardi. Biz har doim kuchli o'ntalikdan joy olganmiz. Qozog'istondan faqat bizning klubimiz bor edi. Biz zo'r ekanligimizni shundan ham bilib olsa bo'lardi. Moskvadan bizning oldimizga sport jurnalistlari kelishdi. Bu o'sha paytlarda katta shov-shuvli voqea edi. Приезжали спортивные журналисты с Москвы. В то время это считалось вообще круто. Ko'p ishlarda siz doim birinchilardansiz. Bunga siz o'zingizga xos qat'iy fe'l atvoringiz tufayli erishgansiz. Bolalar uyidagi tarbiyaning ta'siri bo'lganmi? Я вообще думаю, это и жизнь, и книги. Я любил читать, хоть я был в детдоме. Menimcha bunga hayot va kitoblar o'z ta'sirini o'tkazgan. Men kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Garchi bolalar uyida bo'lsam-da, u yerdagi barcha kitoblarni o'qib chiqqanman. Mening laqabim Dayda edi. Bolalar uyidan qochganimda tavsifnomamga qochishga moyilligi baland deb yozishgandi. Ko'p hollarda qo'limda kitob bo'lardi. Hatto boshqa shaharga kelsam ham qo'limda muhri shuvalib ketgan ma'lumotnoma bo'lardi. Men shunchaki maktabimni, yashayotgan shahrimni aytib, kutubxonachidan xohlagan kitoblarimni olardim. Chunki agar men Daydib yuradigan bo'lsam, o'tiradigan issiqqina joy ham bo'lardi. Kerak edi. Kitoblarni o'qib, keyin ularni o'zim bilan birga olib ketardim. Ko'p hollarda ularni qaytarmasdim. Ko'proq ajoyib insonlar hayoti turkumidagi kitoblarni o'qishni yaxshi ko'rardim. Ular shunchaki boshqalarga qaraganda o'z ustida ko'proq ishlashini tushunardim. Men eng qiyin ish o'z ustida ishlash deb bilaman va u juda ham foydali. Они просто пахали, они больше работали именно над собой. И вообще, я считаю, самая трудная работа – это над собой. И она самая полезная. Siz Iron Man'da ishtirok etgan birinchi qozoqsiz. Bu qachon bo'lgan va siz qanday natija bilan kelgansiz? Ну, это было в 92-м году. Bu 1992-yilda Los-Altos shahrida bo'lgandi. U yerga meni musobaqalar tashkilotchisi Jozef Uolsning shaxsan o'zi taklif qilgan. U sovetlar davrida Moskvadan Toshkentgacha velosipedda kelgan birinchi chet ellik edi. Uni mening bo'lajak murabbiyim Fyodor Sklokin kuzatib borgan. Shuning uchun u bilan tanishib qolganmiz. Мой будущий тренер Фёдор Склокин. Почему мы так познакомились? Вы обучаете правильному бегу. Вот в чём... Siz odamlarga to'g'ri yugurishni o'rgatasiz. Qanday qilib to'g'ri yugurish mumkin? Odatdagi yugurish bu noto'g'rimi? Это ошибка. Ну вот, с первой от ходьбы зависит. Bu yurishga bog'liq. Inson qanday yursa, shunday yuguradi. Masalan, 70% odamlar mana bunday yurishadi. 70% людей идёт вот так, да? Вот так идёт, да. Стандарт юрыш, улар жарохат олышады. Чунки аслыда мана бунде юрыш керек. Надо идти вот так. Можно еще раз, как правильно? Яна бір марта көрсатын. Агар муфасал түшінтіру бергеніңізді? Вот возьмем линия, да? Да, вот линия. Вот черная. Здесь линии просто нет. Mana masalan yo'l. Agar u yugursa, avval yo'lning bir tomoniga, keyin esa boshqa tomoniga qarab og'ib ketaveradi. Yo'nalish yo'q. Туда бежит, да? Теперь сюда бежит. Направление, видите? Да, да. Это от походки. Если человек как ходит, он так по-другому не побежит. Odam qanday yursa, shunday yuguradi. U boshqacha yugura olmaydi. Bu haqiqatan ham shunday. Tanangiz chayqalib, ilon yurishi kabi yugurasiz. Да, да. И следующее. Вот смотрите, а теперь я прямо. Смотрите, вот модели как ходят. Энди эсэ мен тоғры чопиапман. Моделлар шундай юрушады. Я никуда не бегу, тело мое не раскачивается. Агер мен шундай юрсам, онда маймоқа йоқ болып қоламанку. Да, и коленками касается. Коленками надо коснуться. Коснуться. Тизаларингиз хам бір-біріге яқын болышы, тегіп тұрушы керек. И многие ученики, вот, кто начинает бегать, одна ошибка, они... Bunday xatoga ko'pchilik yo'l qo'yadi. Ular oyog'i oldinda chopadi. Hamma shunday chopadi va to'g'ri chopyapmiz deb o'ylashadi. Demak, avval gavda oldinga chiqishi kerak, shundaymi? Вот представьте, сзади стеночка, вот ровно стали, стопы залипшие, и начинаете, например, падать вперед. Вот так.
Agar to'g'ri tursangiz, orqangizda xuddi devor turgandek bo'ladi. Biroz oldinga engashamiz. Oyoqlarimiz yerdan ko'tarilyapti. Yuzimiz to'g'riga qaraydi. Yelkalarni bir tekisda ushlaymiz. Qo'limiz bilan yordamlashamiz. Engashganimizda oyoqlarning o'zi yerdan uziladi. Shu ondayoq ularni qo'yib yuboramiz. Boshimizni engashtirmaymiz va biroz orqaga tashlab yuramiz. Голову не отпускаем. И чуть-чуть захлёст назад. Men hammasini tashlab rassom bo'lishga qaror qilgandim. Bir yilga yetadigan pulim bor edi. Ungacha ishlamasam ham bo'lardi. Chunki mening uslubimga ko'ra kuniga 10 soatdan shug'ullanishim va biroz vaqt o'tgach bir kunda 2 marafonda ishtirok etishim kerak edi. Bu juda qiyin ish va qat'iy talab edi. O'sha yili men 3 jahon rekordini o'rnatdim va ular Guinnessning rekordlar kitobiga kiritildi. Bunga ko'plab shubha bilan qarovchilar ham bor edi. Ular sizga hech qachon ishonishmagan. А мне никогда никто не верил. Мне наоборот было это вызов. Когда мне не верят. Menga hech qachon ishonishmagan. Bu menga aksincha juda qo'l keldi. Agar menga bu ish qo'lingdan kelmaydi deysa, shu ishni bajarishga jon jahdim bilan kirishaman va albatta amalga oshiraman. 1991-yilda men bir kitob do'koniga kirib, sayohat hech qachon tugamaydi degan kitobni sotib oldim. Magazin. И читаю книжку взял, называется «Путешествие никогда не кончается» Робинс Дэвинс. Она пересекла с 4 вербами. Бір айол кіші 4 туя ва бітті іт білан Австралиядаге кәтті Виктория Сахросыны кесіп өткен екен. Оны оқыдым о, менде хам іштияқ пайда болды. Балхаш ва Алматы атрофыдаге дәсләпкі сахролар мен үчін тәжриба мәктабы вазифасына өтегенді. Мен қайырда югырушны, лоларны қандай айланып өтішні білардым. Агер тегмасангіз, олар сізге ташланышмайды. Где змеи есть, как с ними не столкнуться? И что они на людей никогда сами не нападут. Вы бежали днем и ночью. Да, днем и ночью. Сіз күндіз хам, кечас хам югіргенмісіз? Когда слишком жарко. Ха, жида ыссық болгенда түнде югірардым, күндізі ісі дам олардым. Күзатучыларыңыз бармады? Каракумы без сопровождения. Qoraqumni kuzatuvchilarsiz bosib o'tganman. Ilkamdar yuksak bor edi. Bir quduqdan ikkinchisiga borardim. Ularning oraliq masofasi 100 kilometrni tashkil etardi. Guinnessning rekordlar kitobi vakillari bilan yo'lsiz joylardan marshrutni belgilab olgandik. A nuqtasidan sizni jo'natishgan va B nuqtada kutib turishgan. O'sha paytda menga GPS, ya'ni qayerdaligimni ko'rsatib turadigan apparat berishmagandi, ammo menda maxfiy xarita bor edi va u mo'ljalni to'g'ri olishimga yordam bergandi. Точно знал, сколько я пробегаю. Сахрода, сіз нима еп күн көрдіңіз? Өзіңіз білан қандайдыр егуліклер олган мидіңіз? Рюкзагімді ешке үл бүл нәрсе, масалан, аз-аздан тұз, шәкер, ярма бар еді. Советлерінің қоғаз қалтачыларда ішлеп чықарылген шурва масалықлары хам бар еді. Оны қайнақ суге салсак тәйор оқат боларды. Хатта фазагырлар үчін мүлжәлленген бір неште паста, шуниндік бірінші, іккінші тауымларны тәйорлаш, чай қайнатыш үчін бітті қозончам хам бар еді. Kuniga qancha suv ichardingiz? 3 litr. 3 litr. Men o'zimni marafon yugurishlarini umuman suv ichmasdan o'tkazishga o'rgatdim. Menda hatto Amerika gazetasida chop etilgan maqola ham bor. Unda Kamel aytdi, Kamel bajardi deb yozilgan. Ya'ni hatto ism ham yo'q. Bizning organizmimiz juda kuchli. Agar asta-sekinlik bilan bajarsangiz, u hamma narsaga moslashadi. Так лесенка, лесенка, лесенка. Это как тренировка. Ведётся. Qaysi sahroda yugurish siz uchun eng xavfli bo'lgan? Birinchi sahro Qoraqum men uchun juda ham xavfli bo'lgan, chunki kuzatuvchilar bo'lmagan, xavf-xatar yoqasida bo'lganman. Ya'ni shuncha qiyinchilikni yengib o'tgansiz. Ha. Qiyin bir sharoitda shuncha masofani bosib o'tganingiz hozir o'z ta'sirini ko'rsatmayaptimi? Bu masofani bosib o'tganimdan so'ng ta'sirini ko'rsatdi, ammo keyin hammasi joyiga tushib ketgandi. 1995-yilda men sportdan ketdim. 17 yil davomida umuman yugurmadim. Nima bilan shug'ullandingiz? Faqat biznes bilan. Men shaharda birinchi bo'lib fotosuratlarni chop etish tarmog'ini ochgandim. Keyin hamma binoni suv tekinga sotib ol deb qistayvergach restoran qurdim. Hozir siz biznesni tashlab yana yugurish bilan shug'ullana boshladingizmi? Да, и это как бы ещё заработок. Ha, bu men uchun go'yoki daromad manbai. Men ularga roppa-rosa bir oy o'rgataman. Har qanday ob-havo sharoitida shug'ullanamiz. Hech narsa mashg'ulotlarni qoldirishga sabab bo'la olmaydi. То есть у меня круглый год
люди занимаются и зимой, и летом, и бураны, и гололеды, и минус 40 бегали, и... Biz yil 12 oy davomida shug'ullanamiz, qishda ham, yozda ham. Ertalabki soat 5-6 larda hamma yig'iladi. Bu iroda va xarakterni rivojlantiradi. Sen g'olib bo'lasan. То есть ты становишься победителем. Oxirgi marta qachon shifokorlarga murojaat qilgansiz? Bundan 2 yil burun oyog'imni qaynoq suvga kuydirib qo'yganimda borgandim. Men kasal bo'lmayman. Agar shamollab qolsam, 1-2 yo'talish bilan o'tib ketadi. Immunitetim kuchli. Men to'g'ri tartibli hayot tarzini yuritaman. Mazmunli suhbatingiz uchun sizga katta rahmat. Sizga ham rahmat. Ko'rsatuvimiz davomida tajribali murabbiy Sergey Golyubin poytaxt klubida bo'lajak futbolchilarni qanday tayyorlayotgani haqida gapirib beradi. Bu unchalik ham odatdagi o'yinlarga o'xshamaydi. Ko'k rangli kiyimdagilar Astana futbol klubi tizimida shug'ullanayotgan bolalar, qizil rangli kiyimdagilar esa ular qatorida bo'lishni xohlaydigan bolalar. Bunday ko'riklar muntazam ravishda o'tkazib turiladi va odatda ular ota-onalarning hayajonli daqiqalari hamda oxirida ayrim bolalarning ko'z yoshlarisiz o'tmaydi. За 3 дня мы просмотрели 3 kun davomida biz 120 nafar bolani ko'rikdan o'tkazdik. Albatta, hamma ham Astana futbol klubida to'p tepishni xohlaydi. Jamoa Yevropa kuboklarida o'ynaydi. Har qanday bola uchun bu katta orzu. Для ребят это мотивация, конечно. Murabbiy bolalar ichidan faqat 5 nafarini tanlab oldi. Ular hali jamoada ham o'z qobiliyatlarini namoyish etishlari kerak bo'ladi. Bu bolakaylarning yoshi 10-11 da, ammo ular orasida raqobat kuchli. Tarkibda faqat kuchlilar. Biz asosan bu yoshdagi bolalarning texnikasiga, to'pni o'ziga bo'ysundirishi, to'p bilan qanday ishlashiga e'tibor qaratamiz. Ularda hozircha taktika yo'q. Bu yerda muhimi to'p bilan individual tarzda ishlash. Ular bilan yakka tartibda ham ishlaymiz. Futbolchining salohiyati u raqib himoyachisi bilan yakkama-yakka holatda qolganidagina bilinadi. Shuningdek, aniq to'p uzatmalari, ularni to'g'ri qabul qilish borasidagi ko'nikmalarini ham shakllantiramiz. Klubda yoshga doir bir nechta guruh bor. Qoidaga ko'ra tarkibning asosiy negizi yoshlik paytidan shakllantiriladi. Bolalar yoshligidan to'p bilan ishlashadi. Birgalikda musobaqalarga, ko'pincha chet mamlakatlarga ham borishadi va katta bir oilaga aylanishadi. Очень хороший коллектив сложился. Очень все сплочённые, дружные. Juda yaxshi jamoa shakllandi. Hammasi bir-biri bilan birdam. Axir ular orasida kuchli bolalar ham bor. Quvandiq Sanjar degan bola Ispaniyadan kelgan. Ispaniya akademiyasida saralashdan o'tgan. Hozir ota-onasi hujjatlarini rasmiylashtiryapti. Shu yerga ko'chib kelishadi. Документы будут переезжать. Astananing yoshlar jamoasi 1-chi ligada to'p suryapti. Bu Qozog'istondagi 2-chi kuchli divizion. Yosh bo'lishiga qaramasdan ular ko'p martalab kuchli raqiblarini dog'da qoldirib, ochko tortib olishgan. Yosh iqtidorli futbolchilardan Ramazan Karimov va Vladislav Prokopenko asosiy jamoa tarkibidan joy olishga da'vogarlik qilmoqda. Astana ko'p yillardan beri Qozog'istonning kuchli jamoalaridan hisoblanadi. Pozaprošlom godu obsluzhivali matchi Ligi chempionov igrali. Bundan bir yil oldin ular Chempionlar Ligasi o'yinlariga xizmat qilishgandi. Atletika Madrid klubiga borishgan. Ular Griezmann barcha jahon yulduzlari bilan qo'l berib ko'rishgan. Televizor orqali ko'rgan bo'lsangiz kerak, bu yerda u yonimizda turibdi. Bolalar baxtiyor edi. Неописуемое видео, как дети были счастливы действительно. Sergey Golyubinning o'zi ham bir vaqtlar futbolchi bo'lgan, Qozog'iston chempionatida 150dan ortiq o'yin o'tkazgan. Uning endigi vazifasi asosiy jamoa tarkibidan joy olishga da'vogar bo'lgan futbolchilarning yangi avlodini tarbiyalab voyaga yetkazish. Men futboldagi faoliyatimga yakun yasagach, boshqa sohada ishladim. To'g'risini aytsam, 1-chi haftada mashg'ulotlarga kelgan 50 nafar bolani ko'rib shoshib qoldim. Shok holatiga tushdim. Nima qilishni bilmay qoldim. 2 kundan so'ng bu ishdan bosh tortdim, ammo menga sabr qil, keyin hammasi joyiga tushib ketadi deyishdi. 2 haftadan so'ng o'rganib qoldim, ish rejimiga singib ketdim. Hozir sevimli ishim bilan shug'ullanayotganimdan juda ham mamnunman. Уже привык, влился в рабочий режим. И, в принципе, я очень доволен, что я сейчас занимаюсь любимым делом.
Ko'rsatuvimizga hafta videosi rukni yakun yasaydi. Shuchinsk shahrida chang'i uchiladigan tepalikka ommaviy yugurish bo'lib o'tdi. Unda 650 nafar odam ishtirok etdi, ammo ularning hammasi ham marra chizig'igacha yetib kela olmadi. Aylanma yo'lning uzunligi taxminan 4 ta futbol maydoniga, balandligi esa 40 qavatli binoga teng.